Assalomu alaykum YouTube kanal obunachilarimiz. Bugungi obzorimiz Acer Aspire 3 modeli bo'ladi. Buni o'tgan kuni klientimizga sotgan edik. Ikkita bir xil qilib olishgan edi. Ishxonalariga. Xo'p, buni programma qilib beramiz, sek ko'nishmadi. O'zim qildirib olaman deyshtdi. Xo'p, buni boshqa joyda programma qildirishdi. InnoMart degan qanaqadir servisda qildirishgan ekan. Xo'p, noutbukimizda muammo bo'lib qopti. Telefon qilib, noutbuk yaxshi ishlamayapti, uchib qolyapti o'zidan-o'zi yoki qotib qolyapti ishlab. O'chirsak o'chmayapti deb olib kelishdi. Buni ko'rsak, Windowslarda juda ham xatolik ko'p. Windows yaxshi tushmagan, Windowsda yaxshi ustanovka bo'lmagan. Endi birovda ishini yomonlashmas, lekin joy-joyga qo'yib ustanovka qilish almayapti. Xo'p, bunga o'zimizni yaxshi Windowslardan qo'yib chiroyli qilib qilib beramiz. Bu Windows bo'lmadi, juda ham sekin, o'chib yonishlari juda ham sekin, ham qotib ishlayapti noutbuk. Bittasini Windows qilib tayyor qilib qo'ydik, mana hozir yoqib bitta test qilib beramiz. Chap tarafdagisi o'sha eski Windowslari, o'zi boshqa joyda qildirganlari, o'ng tarafdagi biz qilgan Windows. Farqini ko'rasizlar, qancha sekundda yonishiga e'tibor berib turasizlar. Hop, yoqib test qilib ko'ramiz. Mana arada 1 sekund zadirishka bilan boshqa ustaxonada qilingan Windowsni yoqib ko'ryapmiz. O'ng tarafdagi bizniki bo'ladi. Farqini ko'rib turibsizlar aziz obunachilarimiz. Windows qildirib turganda jiddiy puliga talashmanglar. Sifatligini qildirsaling, kompyuterlaring ishlashi zo'r bo'ladi. Ishi ham shunga yarasha bo'ladi. Mana, hozir bittasini qilib tayyor qilib qo'ydik, ikkinchisini endi qilib beramiz. Sababi bittasini qilmadik, sizlarga ko'rsatish uchun, test qilib ko'rsatish uchun ikkinchisini endi qilib beramiz. Kuzatishda davom etinglar. Noutbuk sotib turganimizda juda ko'p shu muammoga duch kelamiz. Programmasini yaxshisini qilib beramiz desek, ko'p odamlar o'zimiz qildirib olamiz, narxi chi qimmatroq ekan deyishyapti. Keyin 3-4 kundan keyin olib kelib mana shunaqa holatga duch kelyapti. Keyin noutbuk chatoq ekan deb o'zlariga ham bosh og'riq, bizga ham bosh og'riq bo'lyapti. Mana ko'ryapsizlar, noutbukimiz o'chirganman. Mana shu ko'k chirog'i umuman o'chmayapti. Buni oldingi Windows qilmasdan tekshirib ko'rdim. Yarim soat, 1 soatda ham o'chgan yo'q edi bu mana. E'tibor berib turibsizlar, ko'k chiroq umuman o'chmaydi bu. Mana shu kompyuter qotib muzlab qolgan. Hech qanaqa knopka ham ishlamay qoladi. O'chirib yoqishlar ham ishlamay qoladi. Mana ko'rasizlar, hozir o'chirib yoqib ko'ramiz noutbukni. Knopkalar ham umuman ishlamayapti. Sababi Windows yaxshi tushmagani hisobiga noutbuk o'chib turganda muzlab qolyapti. Shuning hisobiga shunaqa muammolarga duch kelyapti. Shuning uchun mana o'chirib yoqishni ham ko'rasizlar, mana bosib o'chirib yoqsangiz, jiddiy rejimga o'tgan bo'lsa ham noutbuk yonishi kerak. Bu umuman sezmayapti mana. Ko'rishlar mumkin aziz obunachilarimiz. Xo'p, o'chirib yoqishni oxirgacha bosilsa, keyin noutbuk rostmana o'chib boshqatdan yonyapti. Boshqatdan o'chirib yoqib ko'ramiz hozir. Noutbukimiz yoqib, BIOS'larini nastroyka qilib, zavodskiy holatiga qaytarib qo'yamiz. BIOS'ga kirib ko'rsam, BIOS'ni ham kovlab tashlashibdi. Kerakmas joylarini yoqib, kerakli joylarni o'chirib qo'yishibdi. Xo'p, buni BIOS'ga kirib turib, lavat qilib yuboramiz, zavodskiy nastroykasiga qaytarib yuboramiz. Xo'p, keyin o'zimiz yaxshi Windows'larni qo'yib, xudo xolasi chiroyli qilib qilib beramiz. Kuzatishda davom etinglar bizni.
notebookimizni Windowslarni chiroyli qilib tayyorlab qo'ydik. Xo'p, sizlarga mana bu cook indikatorini qalinda o'chmadi, sababi shuni hozir Windows qilib o'zimiz Windowsni qo'yib berdik. Endi buni ko'rasizlar, mana o'chdi, ko'rdinglar mana aziz obunachilarimiz. 10 sekundda notebookimiz o'chdi bemalol mana. Bundan oldingi videolarimizda 1 soat tursa ham umuman o'chgan yo'q edi. Xolos, yaxshi Windowslarni ustunovka qilib berdik. Bunaqa qotish, bunaqa yonib o'chishlarda muammo degan narsa yo'q. Windowsimizni bir xil qilib qilib berdik. Juda ham ishlashlari zo'r chiqdi. Xudo xolasa mijozimizga ma'qul keladi. Kimga shunaqa noutbuklar, Windowslar, servis xizmatlar kerak bo'lsa, bizga bemalol aloqa qilib ko'rasizlar. Xudo xolasa telefon nomerlarimizni ekranda qoldiramiz. Qanaqa xizmat bo'lsa ham bemalol aloqa qilib ko'rasizlar. Qo'ldan kelgancha ishlaringizni tezda hal qilib berishga harakat qilamiz. Bizni kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Like va kommentariylar unutmanglar. Yaqinlarga ulashib qo'yasizlar. Xudo xolasa undan-da chiroyli videolar qo'yishga harakat qilamiz. Faqat bizni poddirishga qilib tursalar bo'ldi. Sog' va salomat bo'linglar.